Assalomu alaykum, maktab bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Anchadan beri Namangan moshna bozoriga kelmagandik. Mana xudo xolasa bugun sizlarning e'tiborlaringizga Namangan moshna bozoridan sizga so'rgan moshnalarni birinchi e'tiborlaringizga havola etamiz. Hozir mana shu qismga Captiva'larni, Malibu'larni ko'rishingiz mumkin. Hozir birinchi ko'rsatayotgan moshnamiz mana Malibu 1 oppog'idan 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan. Egalari bizga kraskasi tozaligini video avvalda aytishyapti. Balon holatlariga e'tibor berib tursangiz, yaxshi yangi holatdagi balon. Moshina birinchi pozitsiya ekan. Ko'ryapsizlar, birinchi pozitsiya Malibu 1. 132843 km yurgan, uch monitorlari qo'yib qo'yilgan, bu yerda mana mexanika korobkasi, materialni jihoz va bunisi elektron, bunisi ruchnoy boshqaruvdagi o'rindiqlari. Bular yonar ekan. Xo'p, kraska toza, injektorli gazi bor ekan. Hozir gazini ham ko'ramiz. Orqa oynada tonirovka. Hozir buni narxini bilaylikchi, qani kraskasi toza Malibu 1 ning necha pul so'rashyapti egalari. Bu yerda gaz injektorli ekan, orqa holatlari kraskasi toza deyildi. Narxini bilamiz qani buni. Aka, narxi necha pul Malibu'da? Bilamizlar? $14.5 Kami bor kelishiladi. Telefon raqami bering qiziqqanlarga. $90 bilan 740 95 00 telefon qilaverasizlar. Variant batareya bo'ladimi yo yo'qmi? Variant batareya bor yo faqat mahkam. Demak, kelishaveramiz deyapti egalari. Granitsa xizmati Moskva hamda Podmoskvadan Qozog'istonga migratsion kartasini yangilamoqchi bo'lganlar uchun taksi xizmatini taklif qilamiz. Mashinalar zamonaviy va komfort. Shoferlar 100% ishonchli. Qozog'istonga kirdi-chiqdi qilmoqchi bo'lganlar bemalol ekraningizdagi telefon raqamlari orqali telefon qilib bog'lanib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Namangan moshna bozoridan Captiva 4 2017-yil ishlab chiqarilgan ekan, 63 ming probeg. Shunaqami? 63 ming yurgan. Kraska qanaqa? Kraska toza. Toza. Benzinmi? Benzin. Benzin kraska toza 2017-yilgi Captiva. Mana holatlari yaxshi. Buni hozir sizlarga salonni ham bir qator ko'rsatamiz. Ko'ringlarchi, salonlari mana. Xo'p. Monitori, avtomat korobkasi, qo'lyonchi qo'l o'rindiqlari. Mashina 2017-yil Namangan moshna bozoridan ko'rsatyapmiz mashinani. Video avvalda o'tganimdek, Namanganga anchadan beri kelmagandik. Bir 15-20 kun bo'lib qoldi. Oxirgi marta kelganimizga. Nima ishlamaganlar? Odam chiqmagan. Orqa sidinaga odam chiqmagandek. O, benzin ekan mashina. Bu 2.4 bo'ladi motori. Atmosferli bo'ladi bu. Qamrosi turadi 10.8. Ha, ko'rishingiz mumkin bu 2.4 chunki zavodskiy Captiva motor, bular shunaqa motorda chiqqan. Ana Captiva 3lar 3 obyomli motorda chiqqan. Farqi shu motorda bularni. Narxi necha pul endi buni? 26 000. Mana shu telefon raqamingiz? Mana shu yozmani qo'yibdi, skrinshotga olasiz, kerak paytda telefon qilib bog'lana olasizlar. 97 212 31 12. Bu variant batareya bo'ladimi shepam bunga? Bater bor. Aha. Hop, nechiga yo'q. Nasiyasi yo'q. Aha. To'rtta balonni yangi bo'ldi. Mana Nexon balonlardan. Ko'rsatdi uni, qimmati yaxshi balon ekan. Chiroyli balon qo'ydi. Hech qanday nuqsoni yo'q, xudo xolasa mashinani. Demak, batareya bor-u, varianti yo'q ekan, shunaqa. Naqdga ili batareya kelishi mumkin. Telefon raqam o'sha, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Tracker 2 so'raganlarga mana Namangandan Tracker 2 qop qorasidan yangi 22-yilgi mashina ekan. Endigina eng fullidan. Eng full komplektatsiya. Xo'p, endigina 800 km yuribdi buni. Kraskalar toza, deyarli yangi mashina. Yangi. Xo'p, buni bitta yengil aylantirib ko'rsatamiz. Video cho'zish ham hojati yo'q, sababi yangi mashina ekan. Bilasizlar, bularning to'liq obzorlari chiqqan. Hozir narx-navosi qiziq bizga, narxi bilan egasi nomerini aytamiz, ma'qul kelsa telefon qilib bog'lanasizlar. 825 km yurganini ko'ryapsizlar mana o'zlaringiz ham. Monitori, avtomat korobkasi, qo'lining o'rindig'i hamda yuqori simlari. Bu luklik, bilasizlar, Nexia 1 deyman, anu Tracker 1 larda
Lük yok, bunda bor. Bunu narxi nech pul endi? Bu narxi 26.000. 26.000 so'ralyapti, kelishiladi. Variant batareya bo'ladimi? Variant yo'q, batareya yo'q. Hech pul bermaysiz, nech pul qo'ysa bera olasiz. Endi bozor chiqdi. Endi bo'lyapti bozora. Telefon raqami aytingchi. 97 kod bilan 212 31 12 telefon qilib olasizlar. Bu hali importnikdanmi, O'zbekistondan chiqqandanmi? Yo'q, Xitoydan. Xitoydiki bu? Qolaveradi. Namangandan 2012 yilgi Captiva 2 3 qilingan varianti ekan, ko'ryapsizlar. Bu mashina kirasiyasi qanaqa? Toza? Yurganichi? 135 ming yurgan, kraska toza holatdagi 2012 yilgi Captiva. Buni ostidagi salonlarini hamda narxini aytaman. Qaning, qanaqa narx so'rashar ekan egalari. Bu yoqda mana Bluetooth magnetofon o'rindiqlar. Bularni endi aytishda ham hojat yo'q. Bilasizlar o'zlaringiz Captiva'ning funksiyalarini. Xo'p, gaz bormi bunda? Gaz yo'q. Benzin? Benzin 135 ming kilometrda benzinda bosib o'tgan deyapti egalari. Gaz qo'yilmagan ekan. Xo'p, bu yoqda mana 3-chi qator o'rindiqlarni ko'rishingiz mumkin. 2 1 Xo'p. Narxi nech pul endi buni? 16 ming? Kami bor? Kelishiladi. Namanganda qimmatmi Captiva'lar yo qimmatroq aytib ko'proq uchib berasizlarmi? Yaxshimi? Kraska toza. To'rtta yumshoq bo'ldi. Aha. Telefon raqami? Aha. 10 ming puli bo'lsa, 10 ming puli borga bera olasiz. Namanganni o'ziga beraveramiz. Tushunarli. Telefon raqamingizni ayting. 94 kodi bilan 508 85 75. Telefon qilaverasizlar ishqi bozori bo'lsa agar. Navbatdagi Tracker 2 2022 Redline ko'ryapsizlar. Avvaliga qaraganda ancha-muncha farqlari bor. Qancha yurdingiz buni? 2200 km yurgan. 2022 4 ta yangi balon. Yangi balon endigina 1000 km yurdi. Shunaqami? Bu Redline, ha? Redline zavodskoy. Xitoyda ishlab chiqarilgan, o'sha 2022 yilgi Redline, o'sha importni Tracker 2 lardan bu. Hozir O'zbekistonda ham ishlab chiqarish, yig'ish yo'lga qo'yildi buni. Ko'raveran aka. Farqonalarda tonirovka, yo'lay mana Redline. Ko'rishlaringiz mumkin, 2228 km yurgan monitori. Xo'p, nima qo'yilgan? Ko'rik qo'yilgan aka. Xo'p, turbina dvigatelli Trackerga nech pul so'rayapsizlar aka endi? 26 ming kelishlardan joy bor. Variant batareyam bo'ladimi? Faqat naqdga ham savdolar. Faqat naqdga. Qanchaga beramiz? Qancha bo'lsa beraverasiz. 26 kelishadigan joy bor. Telefon raqam bering. 99lik 441 83 35. Telefon qilaverasizlar ishqibozlari. Men Namangan moshina bozorini yuqori tarafdaman. Mana shu yerda bitta Gentra'ni ko'rib qoldingiz, sizlarni e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. 2018 yilda ishlab chiqarilgan moshina ekan. Birinchi paysdami aka bu? Birinchi paysa. Kirasiga qanaqa? Toza. Toza yurgani? 170 ming yurgan. Gaz bormi? Bor. Gazi bor. Motor haydovchilar qanaqa? Xarajati yo'qmi? Xarajat yo'q. Demak, ham yo'q, soz holatda deyilyapti. Aka, oldin tortib yuboring. Hozir oldini ham ko'rsatib, birato'la buni narxi, egasi nomeri shularni sizlarga tanishtiramiz. Ma'qul kelsa, sizlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Demak, gaz 3-chi avlod, 3-chi pokoleniya metangaz, konditsioner, dehqon egalaridan mashina. Mana egalaridan so'raganlariga o'zimizdan deyapti mashina. Balon holatlari yaxshi. Xaridorlar ham ko'ryapti bu mashinani. Orqa oynada tonirovka. Mana 2018 birka chexollar taqilgan ekan. Oyoqda hali 3D ko'ring deb o'shaqalar solib qo'ygan ekansiz. 171311 km multimediali rul. Ha, yuqori taraflari 89. Sizlarga buni narxini aytamiz qani. Sizlarga ma'qul keladimi, arzonmi, qimmatmi? Ma'qul kelsa, sizlar telefon qilib bog'lanaverasizlar. Narxi nech pul aka endi buni?
12.5 oldu. 12.5. Kami bor kelishlar. 12.500 kami bor kelishasiz. Qanchaga bermasmi? Qancha qo'ysa beraverasiz aka? Endi keldim bozorga. Kechroq keldingiz. Yurmagan ham tayyorman. Ha, bozor unaqa tayyorlanmagan mashina yurib turgan joydan olib kelingan. Telefon raqamingizni bering. 94 kodi bilan 173 61 61 2 ta 61. Telefon qilaverasiz ishga bozor. Namangan mashina bozorining eng yuqori tarafidan shu oxiridan Lacetti'ni ko'rib qoldim. 335 000 probedagi 2011 yilgi birinchi paysa Lacetti boshqacha bir tiniq holatda turibdi. Hozir buning sababini ma'lumotlarni bilamiz. Xo'p, gaz qo'yilgan, 1.8 zavodskoy motor, 3-chi avlod metan gaz. Aka, kraskalar qanaqa bunda? Gazga toza 3 stop bo'ldi, o'zgina joyda bitmasi bo'ldi. Yarim qarich bo'ldi. Nechta joyda? Bitta joydan? Stop, oldi, yarim qarich bo'ldi. Stopni oldi, yarim qarich petnosi bor, qolgan joy toza. 300 mingdan oshib yuribdi bu. 305 000. Holatini ko'ryapsiz, bir yaltirlar, bir boshqacha chiroyli turibdi. Polirovka qilib chiqdingizmi buni? Ha. Demak, kam ko'z tuzatib, chiroyli holatga keltirib olib chiqqansiz bozorga. Motor haqida ular ham yaxshimi? Xarajat yo'q. Shunga e'tibor beryapsizlar, bundan shunkalar bo'lgan balon holatlar. Hozir buni saloni ham ko'ramiz, mana ko'ringlar, birinchi poyisi. Aha. Ana magnetofon, mexanika korobka, gazning emulyatori. 339 000 nima yurganmi? 335 000 yurgan mashina. Shumka qilingan ekan. Kraskasi bitta stopda oldi, bir qarich petno bor. Qolgan joyi toza deyilyapti. Orqasi ochilmayapti, bosgandim. Xo'p, gazi temirmi aka? Ha, temir. Temir metan. Narxi nechta bo'lganda aka buni? 8700. 8700. Kami bor kelishiladi. Og'zingiz komatdir. Xo'p. Savdosini faqat naqd pulga qilasizmi, barter variant kelishib beraverasizmi? Barter bo'laveradi. Barter qilaverasiz. Variantga beraman. Variantga bera olmaysiz. Telefon raqam berasizmi qiziqqanlarga? 91. 91 kodi bilan 180 180 8858. 8858. Telefon qilib bog'lanaverasiz egalariga. Alisher. Ismlari Alisher aka ekan. Aka, ma'lumotingizni aytib qolingiz, bugun manchaga bermadim, uncha qo'ssa berar ekan deb hisobini chiqarib telefon qilishadi odamlar. 8200 naqdga bermadiz. Demak, eshitdilar, 8200 naqdga bermadik, kamini qo'yib so'raganga kelishib beramiz deyapti. Ishchi bozori telefon qilaverasiz hisobingizni chiqarib. Bozordan Gentra'ni bir qiziqarligini ko'rib qoldim do'stlar. Mana shuni sizlarga ko'rsatdim, ma'lumotlarini yetkazsam-da, agar sizlarga mabodo ma'qul kelib qolsa, telefon qilib egalariga bog'lanaverasizlar. Demak, mashina 2014 yilgi Gentra. Lyuklik ko'ryapsizlar. Eng qizig'i bu o'zi asli mexanika, lekin lyuk qo'yilgan ekan katta lyukdan. Bunaqa Redline 15 diska balon, e'tibor bersa, diskalari ham yaxshi tiniq holatda ekan, balonlari ham yaxshi. Uni aka 14 deyapsiz? 15. Ha, 15 do'stlar, uzr, adashmoqchilik bo'libdi. 2015 ekan yili. 2015 Magic Carpult. Buni kraskalari qanaqa aka? Lyuk qo'yilganiga shu yerda atrofda qolgan joylar toza. Bu yerda ham petnolar bordi, terib qilingan. Chaqa chuqalariga shilingan, qirilganiga qilganmiz deyapti egalari. Salonlari yaxshi holatda, lekin video registrator i yuqorisiga e'tibor berasizlar mana. Demak, tashqaridan ketayotgan buni ham haqiqiy 3-chi paysa deb o'ylaylik, diskalar, boshqa lyuklarni ko'rib, o'zi aslida mexanika bu 2-chi paysa, oynalar qoraytirilgan, o'sha tonirovka tortib qo'yilgan ekan. Buni aka, texnik holatlari ham yaxshimi? Motor xadavoy korobka, xarajat yo'q, xudo xolasa. Xarajat yo'q, gazlari temir metan. Yurganini qancha dedingiz? Yurganini 230 000 yurgan. 2015 230 000 yurgan. Shumka polni, lyuk qo'yilgan, 2-chi paysa Lacetti, Gentra. Narxi necha bo'ldi deymiz endi aka buni? Narxini 10300 dan tushib beramiz. 10300 kami bor kelishiladi. Faqat naqd pulga savdo qilasizmi, barter variant kelishtirib beraverasizmi? Yetmaganiga bank qilaveramiz, bank. Ha, demak, puli yetmaganlarga qolgan yetmagan summani bankdan olib beraman desa, kelishib beraverasiz. Telefon raqamingizni bersangiz, mashinangiz ma'qul kelganlar o'ziga aloqa chiqadi. 33 kodi bilan 175 45 55. Telefon qila olasizlar, agar sizlarga mana shu mashina ma'qul kelsa. Aka, sir bo'lmasa bugun qancha bermagansiz aytib o'tsak bo'ladimi? 9700 naqdga bermadingiz. Bermadim. Eshitiladi o'zi, hisobingizni chiqarib telefon qila olasizlar. 9700 naqdga bermadi deyapti egalari. 1-2 so'm kamini qo'shganlarga kelishtirib berilaveradi.